Birodar aka ukalarimiz, bu galgi videorolikni o'tkazmasdan ko'rishlarini do'stona taklif qilamiz. Sababi mana bunaqa aka ideal variantda haligi oq shved deb qo'yamiz, haqiqiy zo'rlari kelgan. Videorolikni oxirigacha ko'rib, aka like bosib turasiz. Mana ko'ring, kalla boshlari haqiqiy ideal, yelka yorgan variantdagi yaxshi buqalar akalar bugun sotuvga kelgan. Videorolikni oxirigacha ko'rasiz. Mana ko'ring, o'zi yosh bo'zaylar. Lekin haqiqiy mana yelkani ko'ring. Aka, to'rt burchak variantdagi zo'rlari kelgan sotuvga. Xudo xohlasa soni serobchilik akalar, bu yoqda ham aka xudo xohlasa bor. Like bosib, do'st birodarlarga jo'natib turaverasiz. Biz qo'ldan kelgancha videorolikni yoritib beramiz. Yangi partiya aka, yangicha yangilanish bilan. Mana bunaqa gibridlaridan ko'ring. Doim aytaman, mana shu gibrid molni boqsangiz, yaxshi baraka topasiz aka. Xudo xohlasa, asli ham hammasi ham sifat sorti yomon emas. Like bosib, aloqaga chiqaverasiz aka. Xudo xohlasa hamma turidan bor. Mana ko'ring, jonivorlarni, kichkintoylarni sifat ko'chatini aka. Endi mana bunaqa yaltiratib ushlab, kecha o'zimga ham, boshqaga ham misol ko'rib turibsiz, qo'yishyapti 13 ming deb. Eng kichigini ham. Yo'qsa 12 ming 8 qo'yishyapti. Endi kimga qanaqa aka? Molni chempionlari zo'rlarni olaman degan bo'lsangiz aka, qulay narxlarda bo'ladi. Like bosib, ekran qarshisiga yaxshilab o'tiraverasiz. Otabek. Obunachilar, assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kuzatib turgan aka ukalar. Oybek aka, biz chempionlar keldi xudo xohlasa aka. Aha, tushunarli. Zo'rlar ko'ring. Hafta kuniga 10-may, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani aka, Saroy qishlog'i, Qatag'on mahallasidan bo'lyapti videoroliklarimiz. Otabek, yemoqchiman, bundan sinovda o'tdi uka bo'ladi. Poxol aka. Poxoldan sinovdan o'tdi. Poxol yeb aka, turibdi aka. Poxolni ivitilgan variantini kepak sevib ham berdi shogirdlar, yeb turibdi hammasini akalar. Xudo xohlasa yana tag'in yedirib ichirib sinab olaverasiz. Bitta yarimta ichida marab turadiganlari bor. Videorolikda ham ko'rib turibsiz, mana ko'ring aka. Yelkalar hammasiniki to'rt burchak, to'rt burchak. Endi tushungan, bilgan odamga buni o'rgatish shart Oybek emas. aka, bu birinchisi. Hop, Mana ko'ring. jonivorni sifatini ko'ring. Doim aytaman, bo'yin emas, yosh bo'lsa ham aka, dalada yoki bir farzandingiz erta endi maktabni bitiradi, yurib tursa aka, bo'y cho'zish hech narsa emas. Aka, bo'ylarini o 95 97 emas aka, 87 chiqyapti bizda bo'y, a? Bu birinchisi. Bu ikkinchisi aka. Sifatini inobatga olasiz. Mana ko'ring, jonivorni bo'ladigan narsada ko'ring. Shu ham shu. 90 ga kam. Joningiz sog' bo'lsin. Bu ikkinchisi aka. Aha. Mana ko'ring. Uchinchisi. 90. Aka, uchovini bitta qo'yamiz. Hop. Hali 13 million, 13,5 million u yo'q gap gapirish kerak yo'q, ma'lum chiroyli ekan deb. Aka, maqsad sotish 12 million 500 ming so'mdan uchovi bir yerga aka. 12,5 million 12 so'mdan. million 500 ming so'mdan. Akalar, yelka holatlarini ko'ring. Hali boshqalar bo'lsa, ota unda boshqa bo'lsa, aka yelkalarni ham ko'rsating, u bu devorishadi-yu. Aka, shunday mana men o'zim aytib ko'rsataman yelka holatlarini. Nimaga yaxshi mol, yaxshi mol qidirib yurgan akalarga jo'natib qo'yasiz. Xudo xohlasa 12 million 500 dan narxi ham yomon bo'lmadi aka. Aka, telefon qilsin, chiroylab o'tib beraman xudo xohlasa. Yoshlikdan tarbiyalab katta qilib olaman degan odam buzoqlar aka. Bo'ldi, tushunarli. Akalar, yoshligidan haqiqatan tarbiyalab, kattalashtirib olaman degan aka ukalarga Bor, ko'ring. tavsiyamizni berib qolaveramiz. Ketdi akalar, navbatdagilari. Jonivor. Bu birinchisi aka. 95. Bu ikkinchisi aka. Ko'ring, birinchisi Eston 95 akalar. Xo'sh. Ko'ring, Ikkinchisi shved. Ko'ring. Ikkovini ham qanday ko'ring. Oz qoldi, mana shu. Oz qoldi mana shu tulab. Shu tulab shu tushib ketsa aka mol o'ta yaltirab boshqacha bo'lib qoladi, ko'ring. Aka, mana uni tuzalgan qo'tiri bor, ko'zingiz ko'rib turibdi. Xudo xohlasa mana shuni ko'ring. Ikkovi aka. Ikkovini bir yerga qo'yamiz. Bo'ylar Akalar, mana 95 qo'tirni ta. bilib turib olingan, bilib ko'rib olingan, ko'rib pul sanalgan, hali ko'pchilik aytib qo'yishadi, bilib ko'rib oldi. Bilib ko'rib olganmiz, u hali hech Bu aka tuzalib bo'lgan. joyi yo'q. Shuni aytib ketingda, bilib Bu ko'rib muammosi yo'q. olganmiz. Videoda ham ko'rinib turgandir. Ko'rinib Aka, hali 12,5 bachkana gap keragi yo'q. 24 million 500 ming so'm bo'lsa, oddiy bo'ylab yetkazib beraman aka. 24,5 24 million 500 ming so'm aka. Bo'ldi mana shu mollarda akalar. 24,5 million so'm. Ko'ring. И yana tag'in savdosi bo'ladi. Aytilganiga hech kim sotmagan akalar, ko'rib turaverasiz. Mana ko'ring aka. Ko'ring. Bu buzoqda. Bu birinchisi aka. Xo'sh, arqonga tushmagan ekan, rosa tortilib turibdi jonivor. 95 aka. 95. Bu birinchisi aka, shvedcha. Bu ikkinchisi. Tushunarli. Ikkinchisi. Bu uchinchisi aka. Ostiq sohalardan yosh bo'zaklar bilinib turibdi akalar. Hammasi o'sarman ko'chat narsalarga ko'ring. Bu to'rtinchisi. Tushunarli. Bu To'rtinchisi ham shved aka. Turrini bir yerga olishsin aka. Molni yelkalarini ko'ring aka. Hammasi yelka o'rgan нормальный narsalar. Endi 12 million 800 700 o'tirmayman. 50 million so'mga bor aka, 12 million 500 dan. Vodiy bo'ylab доставка si bor aka. Tushunarli. Har Bugun rosa mahalla yetib boradi aka, xudo xohlasa. Akalar, bugun xalqbop mollar kelgan. Hali 12,5 million, 1000 dollar, 13 million atrofida rosa mol ko'p mol so'raydi-yu ko'pchilik. Hali hamma 15, 14,5 deb uraveryapti. Aka, mana xalqbop mollar kelgan bugun. Behijolat aka, telefon qilishadi. Tanlab olishga deyishadi-yu, misol uchun. Aka, 12 million 200 mingga ham zo'r chiqarib beraman. Hop, 12 million 800 mingga ham zo'r chiqarib beraman. Tushunarli. 300 ming Bor, so'm ko'ring. Плюс минус i bor ekan, akalar. Mana, ash jonivar. Zodi ko'ring. Qora pantera jonivar. Molni ko'ring 98. holatini. Bu birinchisi aka. Bu ikkinchisi. Mana shu gibrid aka. Tushunarli. Video boshida ham ko'rsatib o'tib ketdim. Molda aka suyagi, orqa pachchasi ham нормальный holatda. Hali ham kavish qaytarib turibdi jonivor. Yelka holatlarini ko'ring. Bu ikkinchisi. Bu ikkinchisi. Bu uchinchisi aka. Uchinchisi, akalar, ko'ring. Gaz o'ta uzun buzov aka. Bu to'rtinchisi aka. Kusht. Tushunarli. Mana bu beshinchisi. Beshinchisi, akalar, ko'ring. Jon. Bag'dan ham o'lchab qo'yaylik. 98, 99. 95 плюс ga olishaveradi aka. Biz ular 98 dan chiqyapti. 95 плюс ga, 95 ga ham olaverasiz, aka, gap bo'yida emas. Aka, eng muhim narxi 13,5 million yo'q, Oybek aka. Hop. Aka, 13 million so'mdan. Savdosi bor. Savdosi bor aka, bir yerga olsin beshovini aka. Chirillab o'tib beraman. 13 million so'mdan obunachilar kelishtirib beradigan xonasi bor. Mollarni aytyapman, solishtirib ko'rib olaverasiz. Hali aytishyapti-yu, xalq bobi keldi mana aka, mana bunaqa bunaqa ko'rib olyapmiz deyishyapti-yu, aka. Endi hammani xarakteri har xil. Kimdir ana shunaqa gapirib sotadi. Aka, tanlab olishga deyishadi bo'lsa aka, 300 ming so'm плюс i bor, 500 ming so'm минус i bor aka. 300 ming плюс, 500 ming минус i bor tanlab olaman degan aka ukalarga. Mollar ko'rsating aka endi. Ko'ring. Ash, jonivar. Mana. Voy jonivorlar aka, haqiqiy aytdim, mol нормальный lari kelgan aka. Videoni ko'rgan odam уже biladi molni qanaqaligini. Ha deb aytish ham shart emas. 97, 98. Bu birinchisi Mana shu aka. bitta o chekkada kichkina sherigi ham turadi. Shuni qo'shib olsa bo'ladi. Shu uchinchida o'rnidan yana bitta turibdi uchinchi sherigi, ko'ring. Jonivorlar. Ana shu bitta 98, 97 chiqyapti aka, bo'yi bag'i bir. Bu ikkinchisi aka. Ikkinchisi, Mana ko'ring, uchinchisi. uchinchisi va jonivorni ko'ring. Buzovni ko'ring. Sifat o'ta Buzoving качество si bormi zo'r. desa bor deydigan-da. 5 ta 4 ta emas, ikkita boqishga yetadi. Ikkovi egiz aka o'zi. Tushunarli. Bu to'rtinchisi. Alloh, yelkalarni ham ko'ring aka. Bu beshinchisi aka. Beshinchisi, akalar, ko'ring. Bu to'qol oltinchisi. Ha, jonivor. Oltinchisi. Akalar, to'qoli oltinchisi. Bu yettinchisi aka, gibrid. Ha, jonivor. Mana shu oqboshi ham yaxshi narsa ekan. Yettinchisi. Bu qoravoy sakkizinchisi aka. Ay mashalloh, bu ham yaltiragan yaxshi bo'za ekan. Mana Bu to'qqizinchisi. Uka, to'qqiztasini bir yerga olaman degan obunachilar aka, o'ta yengil qilib narx qo'yib beramiz. Oldi qochdi narx bo'lmaydi aka, xudo xohlasa. Bir yerga oldim Otabek degan odamga 14 million 500 ming so'mdan aka. 14 million 14 million 500 500 ming so'mdan aka, hali bitta bitta chiqarib aka, mana bu buzov 15,5 millionligida, 16 millionligida, u gap kerak yo'q aka. Xudo xohlasa 14 million 500 dan telefon qilsin, chiroylab kelishtirib beramiz aka. Tushunarli. 14 million 500 dan, akalar, chiroylab kelishtiradigan xonasi bor, akalar. Ko'ring. Videoroliklarimizga yakun yasaymiz, aka. O'zingizga keraklicha xulosa oldingiz. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Sog' bo'ling, akalar. Salomat bo'ling.